Assalomu alaykum barchaga ehvol meylar. Esinglarda bo'lsa, oxirgi marta videolarimdan birida aytgandim, target reklamasi bo'yicha qisqacha bir ma'lumot beraman. Prosta eng oddiysi Instagramda target o'qish, o'zingizni biznesingizni olib chiqishda ko'plab maqsadli auditoriyaga arzimagan misol uchun 1 dollarga bo'lsa ko'rsat, target qilish kursaman degandim. Albatta, bu bitta insonda yaqin insonlar so'ragani uchun. Ko'rsatdik, oxirida bir ikkita savol berib qoldi. Hop, target reklamasini yoqish ko'rsatib berdingiz. Uni pul to'lash kerak ekan, pul to'lash uchun viza karta kerak ekan. Qayerdan ochamiz degan savolni berib qolishdi. Keldi, shu kunga bir to'liq batafsil ma'lumot berish uchun video rolik tayyorladik. Hozirda foydali bo'ladi deb o'ylayman. Viza kartani bepulga, bepulni ochishdi va u orqali nafaqat Instagram uchun boshqa kommunal to'lovlaringiz bo'ladimi? Qanaqadir onlayn pakupkalaringiz bo'ladimi? Farqi yo'q, ishlatsangiz bo'ladigan bir viza karta ochamiz. Undan keyin Instagramga bog'lanadi. Endi aytib yurganmisiz, har bitta biznes bitta muammoni hal qiladi. Mana masalan Facebook, Instagram, Telegram ham qanaqadir bir o'zini bir sohasiga ko'ra ko'plab muammolardir, oldini olgan. Buni keyinroq gaplashamiz. Xuddi shunaqa siz ham ishingiz, ish faoliyatingiz qaysidir muammoni hal qildimi, demak uni ko'proq inson ko'rsatishingiz kerak. Va biznesda xuddi shunaqaki, siz ko'proq daromad ko'rishingiz uchun qancha ko'p insonga foyda tegsa, ko'proq insonga bir muammosini hal qilib bera olsangiz, sizdan boy inson yo'q bunday qaraganda. To'g'rimi, to'g'rimi? Вот, shuning uchun men sizlarga bir yaxshi bir ma'lumot berish maqsadida shu videorolar kun davomida nasib bo'lsa, mana hozir vaqtimiz bor ekan, shuni ko'rib o'tamiz. Ma'lummi? Mana endi boshladik. Bizga kerak bo'lgan birinchi ilovalardan biri bu PayMe ilovasi. Mana shu ilova orqali biz Visa kartam oldidan tarzi yuklaymiz. Qani ketdik. Birinchi uni kiramiz. Agar ochiq holda ishlayapti, shuning uchun kartalarim bo'limiga kiramiz. Mana bu yerda kartalarim bo'limiga kirasiz. Plus tugmasini bosamiz. Kirasiz. Bu yerda ikkita menyu chiqadi. Bu yerda ham birinchi elektron hamyon bor. Bizga Visa karta hamyoni kerak. Mana shu kerak bizga. Shuni bosamiz. Va qarabsizki, aytadi, mana bu yerda to'lovlar hammasi batafsil tushuntirib o'tilgan. Tariflari qanaqa? Ochuvchi qiymati 0, bepul. Ko'rganingizdek, valyuta so'm o'zbek, tovarlar uchun komissiyalar olinmaydi. Amal qilish muddati 2 yil. Ketdik, davom etamiz. Ochish tugmasini bosasiz. Bu o'zi nimasidan bo'ladi? Boshlang'ich to'lovi bor, qancha aytmagan ekan bu yerda. Mana. To'lov qanaqa? Bu ham mana bu yerda mana keldi uje. Ochishdan oldin kompaniyaga aytadiki, bir marta 15 ming so'm to'lov qilasiz. Hisobingizni to'ldiring. Aktiv holatda Visa karta aktiv holatda ishlaydi. Shuning uchun pulingizni tashlaysiz va sira shu pul darhol balansingizga qaytib tushadi. Bu pulni yana qaytarib, qaysidir bir uz kartangizga qaytarib olsangiz ham bo'laveradi. Prosta muammo yo'q bu yoqdan. Xohlang oldinga degan tugmani bosamiz. Va mana bu yerdan to'lovni qilasiz. To'lovni amalga oshirganingizdan keyin 15 ming so'm Visa kartangiz uchun sizga Visa karta ochish boshlanadi. Sizdan birinchi so'ragan narsa pasport raqamlaringizni rasmga skaner qiling dedi. Skaner qilasiz. Agar maqbul topsa, rasmga tushib bering dedi. O'zi so'raydi. O'sha nima desam, tugmalar bosilgan bo'lsa, uje uzoq 15 minutga yaqin vaqt oralig'ida sizga bank tomonidan javob xati keladi. Visa karta ochilib kirib ko'rishingiz mumkin dedi. Va qaytib kirasiz va xolanki, sizda Visa karta ochilgan bo'ladi. Endi ikkinchi o'rinda Instagramda siz yoqishingiz kerak, target reklama yoqqaningizda kartangiz, Visa kartangizni ulashingiz kerak bo'ladi. Va mana shu postingizni polnosti Instagramda reklama qiladigan bo'lsangiz, mana misolan shu postni reklama qilmoqchimiz. Xo'p. Bizga ko'proq passivshi profilda mashhurligi nima bo'ladi? Ko'pchilikka ko'rinib ko'rsatmoqchisiz, agar lead yig'moqchi bo'lsangiz, zaifga qoldiradigan bo'lsangiz bu. Agar saytingiz bo'ladigan bo'lsa, Telegramingiz bo'ladigan bo'lsa, agar shu o'zingizga bir ham aloqa qilib chiqishni xohlasangiz, bu menga hech kim aloqa chiqish hozir shart emas, chunki men maxsus sotmayman hozir. Bosamiz buni. Va bu yerda shu o'zingizga keraklilardan birini tanlaysiz. Birorta yaqqol o'zingizga auditoriyani tanlaysiz. Masalan, shuni tanladim. Ko'proq shuni chataman. Endi ukazhite svoy, o'zingiz sozlagan yaxshi. Bu yerda sozlab qo'ygan tayyor. Agar bilmaydiganlar uchun deb. Baholangan sozlandi. 1 dollarga ko'rib turganingizdek, do'stlar, mana 1 dollar bir kunga 1 dollar uchun 1800 ta insondan 4700 ta insonga ko'rsatib bera olaman deyapti. Prognoz qilyapti, shuncha inson deyapti. Xarajo deysiz, davay deb bosamiz. Bosganingizda hammasini ko'rib chiqing dedi.
Mana bu yerda aplat degan narsa joyi bo'ladi. Sizlarda yo'q bo'la, menda hozir uje ulanganligi uchun ko'rsatib qo'yyapti, tayyor qilib. Mana shu joyda prodvigat bosayotgan paytingizda ham o'zi so'raydi sizdan. Sizni plastik kartangiz yo'q, plastik karta ulang dedi. Xullas, shunaqa gaplar do'stlar. Tarif reklamasi yoqishdi va viza karta onlayn viza karta ochishdi. Va уже ulashdi ko'rib o'tdik. Ulash ham qanaqa? Любой postni bosib targetgacha olib borgan taqdiringizda o'zi sizga ko'rsatib beradi. Instagramda o'zi mana shu yerda ulaysiz deb ko'rsatib beradi. Endi bu joylagan postingizni qachon reklama bo'lyapti, ketayotganini prosesni ozroq ko'rish uchun professional panelga o'tishingiz kerak bo'ladi. Professional panel mana bu yerda mana ko'rasiz. Mana misol uchun mana bu yerda bir marta men target yoqqandim, kattaroq target statistik ko'tarilgan joyi bu target yoqqan qismimiz. Shunaqa gaplar. Xo'p, agar videomiz yoqqan bo'lsa, aziz do'stlar, sizlardan bittagina halolligiga yordamingiz, kommentariya va like bosib qo'yishni unutmanglar do'stlar. Nasib bo'lsa, kelgusi safarlar bundan ham qiziqarli videorolikda olib chiqishga harakat qilamiz. Kunlar yaxshi o'tsin, salomat bo'linglar.